Allohu akbar. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Mayli, aka. Nimaga, aka? Hammaga bergan, sizga bera olmayman endi. Ukamizga M8 skuterda eski variantrog'i bor edi. Birinchi chiqqan varianti, eski emas, birinchi chiqqan variantidan qilib berdik. Bo'lib to'lashga qilib berdik akamizga, Xudo xohlasa. Akamiz duo qilib ketdi mana, Xudo xohlasa yaxshisidan. Salafanlarni ichiga solib berdik, tenti bor. Tentini ichiga solib qo'yib berdik. Kela olasizlar. Kunlarimiz chiqib, Xudo xohlasa skuterlarni ham hammasini tashqariga olib chiqishni boshladik. Arzon narxlarda qilib beramiz. Ikki ko'zli modelimiz, Li 7 modelimiz, Y3 dugali modellarimiz, 3 g'ildiraklilar, katta modellardan и yuk tashiydigan modelimizdan, и arzonchiroq variantlarimizdan bor. Xudo xohlasa kela olasizlar. Yaxshi narxlarda nasiya savdo qilib beramiz, ishonch orqali bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar.